Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz do'stlarimiz, sog'misizlar, omonmisizlar. Albatta Javlonbek Kenjayev YouTube kanalini kuzatib borayotgan va poddershkada bo'lgan do'stlarimiz, akalarimiz, jigarlarimiz barcha-barchalaringizga o'z minnatdorchiligimni bildirib qo'yaman. Xudo xohlasa mana bugun 50 mingta podpischikaga bo'lamiz. Albatta 99 ta yig'ilsa obunachi 50 mingta bo'ladi ekan. To'g'risi bu 50 mingta podpischikni men anchadan beri kutib yuribman. Hammalaringizga rahmat. Qo'llab-quvvatlab kelayotgan, layklarni bosib yotgan, videolarimni chiqishini kutib o'tirib, podelissa qilib do'stlariga yuborayotgan do'stlarimiz, jigarlarimiz barchalaringizga rahmat deb qolaman. Mana bugun xizmatimizni ham boshlab yubordik. Xudo xolasa mana zaksda yuribmiz. Albatta bugun kechga Korona restoranda to'yimiz bo'lib o'tadi. Hammalaringiz kelingizlar, chiroyli qilib to'ylarni o'tkazib dam olib ketasizlar. Barchalaringizga rahmat va sizlar poddershkada bo'lingizlar. Inshaalloh bundan buyog'iga ham chiroyli qilib to'ylar yurgizib, to'ylar yurtlarga joylab, loyihalar yurgizamiz. Xudo xolasa mana o'zim ham 25-oktyabrdan keyin Tojikistonga boraman. Albatta Tojikistonda chiroyli qilib mana bu yerda ko'kmar o'yinlarini, to'y bazmlarini va chiroyli dasturlarimiz Jannatim onam loyihasi barcha-barchalarini Xudo xolasa yurgizamiz. Kanaldan uzoqlashmangizlar va albatta Samandar Kenjayev ikkinchi kanalimiz bor, UKMD kanali. Albatta bu kanalni ko'rayotib, bu kanaldan bexabar bo'lgan insonlar bo'lsa, unga ham bitta podchasi tugmasini bosib qo'ysalaringiz juda ham xursand bo'lardik. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar, o'zlaringizni ehtiyot qilingizlar.